Assalomu alaykum ahli YouTube, hurmatli obunachilar. Bugungi videomiz shu obyekt haqida bo'ladi. Uylar haqida. Shu uyga qancha pul ketdi, qancha g'ish ketdi, hammasini ochiq-oydin yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosing, yoqmasa dislike, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Shu uyimizga 12-60 uyimizga betonaga 6 maşina şağal gitken. Bir kilometr armatura gitken. Paduşka 60 koyulgen. Altmışka 40. Yeni 60. Balatli 40. 1 metr beton quyilgan. Kubasini 90 ming so'mdan betonni qo'yishgan. 6 mashina gidrozil shag'al va 7,5 tonna sement ketgan betonning o'ziga. Armatura paduşkaga 4 qatar armatura tashlangan. Ana ko'rib turgan tepasiga 3 qatar armatura boylanib, karkas holatida tashlangan. Endi g'ishimiz. G'ishimizda soni 35 mingta g'ish ketgan. 630 so'mdan yetib kelgan. Sho'rlamaydi deyishgan, ha, sho'rlayapti. Hozir ustalar aytishdi. Bu yil yopmanglar tomini deyishdi. Sho'rlab ketadi. Bo'lmasa sho'rni yuboradi bahorgacha deyishdi. Mana ikkita faqat solingan. Azbest turba qo'yilgan, oldi. Oldi vaqa chiqarilgan manzarli. 35 mingta g'ish ketgan. 35 mingta g'ishda 280 so'mdan urishgan ustalar. Pilos beton. Tepasiga 2,5 tonna sisma kolonna betoniga 2,5 tonna sement ketgan. Bir mashina shag'al to'ktirishgan ustalar. Videgalari. Şu holatda bitgan uyimiz. Regel pegel. Şu holatgacha mana shular ketgan.